Tagida, bugun juda muhim sinov bo'ladi. Qaysi sinflarga bo'linishni hal qilish. Asabiylashyapman. Kuchimni qanday ko'rsatsam ekan? Barcha harakat qilaman. Ha, birinchi bosqich talabalar xush kelibsizlar. Vau, bu chijoyi. Bu usta chijoyi juda chiroyli. Maktabga xush kelibsizlar. Shu o'qiganman. Bugun sizlar uchun sirli sinov bo'ladi. Sinov natijasi qaysi sinfga borishingizni hal qiladi. Ajoyib balo olganlar elita sinfiga o'tishadi. Umid qilaman barcha kuchingizni ko'rsatasiz. Ha! Kimni chaqirsa, mana shu yerdan kirasizlar. Oson ko'rinyapti. Shunday qilib, Nohay sehrli qo'mitasi nomidan barchangizga omad tilab qolaman. Birinchi raqamli talaba Kyuhan, marhamat. Man. Bu yigitga chol bo'lib yotibdi-yu. Xuddi bir yozuvchiga o'xshaydimi? Ha, mana o'sha jurnallarda ko'rganman. To'rt namuncha qorong'u. Tagimda suvmi? Bu qorong'ulik. O'zi qanaqa sinov bu? Xush kelibsan. Yo xudoyim. Kattaligini qo'rqinchli. Kim o'ylabdi debsan? Demak shu ekanda 10 yil oldin qirol mag'lub etgan iblis. Bahaybat qurbaqa. Xavotir olmaydi. Haqiqiy gigat qurbaqa muhrlangan kampus ostida. Bu shunchaki unga o'xshab yaratilgan model. Taladan qilinadigan talab barcha kuchingizni bir joyga yig'ib, qurbaqaga zarba berish. Bu qurbaqani eslayman. Bu xuddi kuch qiymatini hisoblab beradigan kalkulatordir. Demak boshiga qattiq ursam bo'ldi-da. Va men elita sinfida bo'laman. Qanday sharmandali. Oddiygina modeldan qo'rqib ketdimman. Bu la'nati qurbaqani yo'q qilishim kerakmi? Va nihoyat anime muallifi bo'lishdan qutuldim. Nima? Ko'rizutor, ruhiy kuchi, oddiy sinf. Menimcha, o'tdan qochib ketolmaysan. Bor kuching bilan urasan bo'ldi. Kegaynaga qaqqa qo'shasan. Muhrlangan bo'lsa-ya, 5 ta jodudan kuchliroq kuch kerak. Unga hujum qilish uchun birinchi kurs talabasining kuchi yetarmikan? Xuddi bowling to'pi bilan urganga o'xshaydi. Hatto ortga qochishga ham ulgurmaysan. Demak, birinchi kurs talabalarga o'xshab zarba berish kerakmi? Ikkinchi kurs talabasi, Lero. Ruhiy kuch 75. Oddiy sinf. Ketmadan. Yo'qol kuchsiz. Bu yerda nima qolsan latta? Bu yilgi talabalar juda ham zaif. O'tgan yilgilar yaxshi ko'rsatkich ko'rsatuvdi. Raqibiy iblislar shohimi. Hayajonlanibman lekin. Chenjo. Quvvat qiymati 938. Elita sinfi. 528. Elita sinfi. Quvvat qiymati 331. Oddiy sinf. 201. Oddiy sinf. Yo'q. 886. Elita sinfi. Talabalar, sizlar meni kaltaklash uchun kelganman deb o'ylaysizlarmi? Men vaqtga 10 yildan beri muhrlanganman. 138-raqam. So'ngroq Men har yili men shu mayda chiroqlardan zarba yeb o'tiramanmi? Yaramas bola-chalar. uni kuchi bilan eng yaxshi maktablardan biriga borishim mumkin. Nega u bu maktabga kelgan? Yana oz qoldi. Va menda yetarli kuch bo'ladi. La'natlangan muhrni buzaman. Wang Zhoukan. Mana ko'r. Bu talaba Boy merosxo'r. men u bilan bo'lishni istardim. Xudoyim, men uni sinfdoshimanmi? Bu qizdan chekida yuqori quvvat borga o'xshaydi. Kechirasiz, men sizni kichik mushtum bilan uraman. Qani kel, mani ur. Xudoyim. Ma'buda! Quyosh ma'budasi. So'lro. Kuch qiymati 2019.
Ma'buda, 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 ma'buda. 谢谢。 Rahmat. Rahmat, daja. rahmat. Bu ana bo'layu. Uni osma, Vayn Lingma. U juda zaif. Ko'rmasa ham bo'ladi. Ha, esladim. 400 ochkoli uraman, shu yetarli oddiy sinf uchun. Vah, shalom. Yana ozgina va men muhrni buzaman. To'xta. Bu qanaqa musiqa? Bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga? U yana tirilib keldi bu.